Muluslarımızın eng ko'p so'ragan savollari shu Kamila oti haqida ko'proq aytib bersin degan savollari bordi. O'sha Kamila otingiz haqida alohida to'xtalsangiz. Kamila otimni endi qanday sizlarga izohlab bersam, Kamila otni katta o'g'lim Bahodirning tug'ilgan kuni sanasiga 2004-yilning 3-mart kuni olganman. Kamila aslida kelib chiqishi, mengacha kelib chiqishi To'laqildan olganman men. To'laqildan qayrilib olgan, men qayrilib o'ldan olganman. Endi Kamilani tarixiga kelsa, aynalib Chiroqchida kommuna qishlog'iga kelib taqaladi. Endi asl egasi kim? Uni men balon narsa deb yolg'on bo'lib qolmasin. Asli kelib chiqishi, To'laqilga borishi kommunadan chiqqan, To'laqilga borgan, To'laqildan qayrilib kelgan, qayrilib qisqa vaqt choptirgandan keyin qayrilib bo'ldim men olganman. Asli qayrilib bo'lgan Shodiyor Baxshi bor, chavandoz. Shu jiron ot chopaydi, Samat degani jiron ot. Shunda Samat degan boyga 5 millionga savdo bo'lgan fevral oyida. 5 millionga. Keyin men baytal choptirmayman deb ular olmagandan keyin men 3-mart kuni uni 4 million 800 ming so'm olganman. Qayrilboni uyida shunda bir qiziq voqea bo'lgan. Buni endi aytish kerak, buni hamma eshitish kerak. Sababi bugungi kunda haligi firibgarlik deymizmi, lafsizlik deymizmi, ana shunaqa narsa ko'payib ketgan. Savdoni buzish, odamlarni aldash fikrlar juda ko'payib ketganligi uchun bu narsani aytish kerak, hamma eshitish kerak. Balkim men aytgan gapimdan birov xafa bo'lishi mumkin, birov g'ururlanishi mumkin. Qidir Ahmadov Mo'min Qassob degan odam bo'lgan, Narmon Palvon Mo'min Qassobga gapirmoqchi bo'lgan. Endi biz savdogacha gapirmoqchi bo'lgan, savdo bizga bitgandan keyin Narmon Palvon Xayrulla bobo bilan xotinni chaqirib aytgan. Shu pulni biz ham berardik. Nima eldan chiqarding otni? Barakani buz degan. Barakani buz degandan keyin Xayrulla boboning kampiri aytganki, endi qisqasini aytaveraylik, qolg'ani juda tarix uzayib ketadi. Narim polvonga shunday javob bergan: polvon bobo, sizni hurmat qilaman, xo'jayinni do'sti bo'lasiz. Bu odam ham men aytgan, bu odam ham bizga ko'p yaxshilik qilgan kerakli paytda. Faqatgina bitta aybi bor erimning. Xayrulla bobo aytganda, erimning soqov bo'lsa tili soqov, labzi qoronmas deganda. Bo'lmasam o'sha kamina menga kelmasdan buzilib ketadi. Demoqchi bo'lganim, mana shu ko'p erkaklardan Xayrulla boboning xotinini bir og'iz gapi bilan o'rta buzilmasdan, Xayrulla bobo yo'q, gapni eshitdilaringku, men labzni barakani buzolmayman deganda. Shu bahona sabab ot menga o'tdi. To'g'ri Buxoroga ketdi ko'pkariga shundan chiqib. Xayrulla boboga o'tgandan keyin endi o'sha yerda Kamila laqabini o'sha yerda olib kelgan. Demak siz qo'ymagansiz? Yo'q, men qo'ymaganman. Kamila laqabi Xayrulla bobodan kelgan. Xayrulla boboda bir 4-5 to'y chopgan bo'lsa chopgan, uzog'i bilan shu Xayrulla boboda katta tashlagandan o'zim ko'rganim, ikkita qo'shcha toy tashlabdi. Tuya tashlabdi, qo'shcha tuya tashlagandi. O'sha qo'shcha tuyadan so'ng sotaman, qo'yaman, sotaman deb oxiri sotdi, men oldim. Sizga kelganda necha yosh bo'lgan? Endi men yoshini bilmayman, nima bo'lsa ham o'ndan yuqori yosh. O'ndan oshgan. Endi men aniq 13da yo 14da yo 15 desam yolg'on bo'ladi, o'ndan yuqori edi. Men 8,5 yil kun hisobiga kimma-kun 8,5 yil, 9 yil desak ham xato bo'lmaydi. 9 yil past chop o'sha uloq qildirdim. Nechta undan endi bola olgansiz? Men undan bitta ham baytal tuqqani yo'q. 6ta o'g'il erkak toy tug'di. 6tasining 4tasi uloqchi bo'ldi. Qaysi o'tasi? Endi birinchisi unda Karol. Karol endi yedigina ot bo'lgan. Undan keyin Sashka, undan keyin Shiton, undan keyin Tayson. Ikkita toyini o'ldirganman. O'lgan, toyligida o'lgan, ko'pkariga olmasdan. Shiton nima Urgutda ko'pkarida bir toy tashlagandan keyin Urgutda ko'pkarida ichaga chalishib o'ldi. Birinchi bola, birinchi uchinchi bolasi birinchi o'ldi.
Ondan keyin Karol öldü, ondan keyin Saşka öldü, Uloq Chopov öldü. Karol'du ne yaşta öldürgen? Karol'da 11 yaşta öldürgen ben. Onları. 11 yaşta öldürgen ben. Ha.